Yo do'stlar, barcha-barchaga salom. Sizlar bilan Gameplay kanali va do'stlar, sizlarga avvalgi videolarimda aytgandim, mana bu kuchayish, mana bu kuchayish o'yiniga yana bir bor qaytamiz degandim va mana qaytdik do'stlar. Mana shu o'yinni yana bir bor o'ynaymiz va kuchayishni davom etamiz. Qani ketdik. Do'stlar, hozir men mana bu yerga kuchayishim kerak. Auto-trainni yoqib qo'yamiz. Bizga spin kelgan do'stlar. Birdalik nima tushar ekan? Xo'p, mayli do'stlar, bu tushibdi do'stlar. Ikkinchi kuni tushimiz kerak. Mana do'stlar, sovg'a ham kelibdi do'stlar bizga. Qani? Climb. Climbni bosamiz do'stlar. Spin yana bir. Mana shu bizga tushib qolsa do'stlar, siz albatta like bobini bosasiz. Qani ketdik. Tushib qolsa albatta bosing. Do'stlar, sal ozginagina qolgandi do'stlar. Voy do'stlar, ozginagina qolgandi. Eh, xo'p, mayli do'stlar, kuchayamiz, kuchayamiz do'stlar. Kuchayamiz, mana meni qaranglar do'stlar, mushaklarim. Men oltin tanani olgandim do'stlar, ko'rgan bo'lsangiz mana oltin tanani olganman. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Kuchayyapman. Bo'ldi do'stlar, kuchayishni davom etamiz va bugun do'stlar mana shuni. Qani tezroq, tezroq. Tezroq, ha, tezroq. Tezroq. Orqang kuchayish kerak sening. Shunda kuchli bo'lasan, do'stim. Biz do'stlar, buning murabbiyimiz do'stlar, mana murabbiyimiz ham bor. Bizga motivatsiya beradi, sen kuchli bo'lishing kerak deb. Bizni xafa qilgan bolalarni shunda urib tashlaymiz do'stlar. Albatta hazil do'stlar, do'stingizni hech qachon urmang. Do'stlar, hozir bizning yuragimiz tugayapti. Bo'ldi do'stlar. Endi press mashqiga. Auto mashqni yana yoqamiz do'stlar. Qani. Tezroq, tezroq. Do'stlar, mana 3 ta murabbiy birga turibdi. Tezroq, bu bizning raqobatchilarimiz do'stlar. Mana biz do'stlar, lekin bu bizdan kuchliroq ekan do'stlar. Qarang, bizdan kuchli do'stlar. Biz pressimizni tezda chiqarib olishimiz kerak do'stlar. Keyin oyoqqa beramiz. Oyog'imizning umuman kuchi yo'q do'stlar. Tezroq pressni kuchaytirishing kerak sen, tezroq. Tezroq pressni kuchaytir. Do'stlar, like va obuna esdan chiqmasin do'stlar. Bizga yana bitta sovg'a berdi. Pul beribdi do'stlar. Tezroq pressing kuchayishi kerak. Do'stlar, bo'ldi do'stlar. Pressimiz ham kuchaydi, orqamiz ham kuchaydi. Ha, mushakka, ya, mushakka hozir bergandik do'stlar. Endi ha, qo'lga berishimiz kerak do'stlar, qo'l. Ya, bu rib ekan do'stlar. Voy do'stlar, buni qaranglar. Lekin men bundan kuchli bo'lib ketaman hozir do'stlar. Hop, do'stlar, ko'rdingizlarmi do'stlar? Voy do'stlar, ana uni qaranglar, faqat yashil qilyapti-ku. Mana do'stlar, biz ko'k ham qilyapmiz do'stlar, ko'k 5 bolabalikdan qilyapmiz do'stlar, 6 qildik. Bizga hozir u sakrayapti do'stlar, biz bilan do'st bo'lmoqchi shekilli. Do'stlar, hozir biz mana do'stlar buni ayiramiz, bunga qo'shamiz do'stlar. Buni ayiramiz. Yana bunga qo'shamiz do'stlar. Buni 5 balikka qo'shib boraveramiz do'stlar. Kuchayib ketyapmiz, yaxshi. Tezroq, tezroq. Jonimiz to'lsa do'stlar, yana qilib boshlaymiz. Mening 732 ta jonim bor. Mana shular astadan keta boshlaydi do'stlar. Bizga nechadan beryapti? 62 dan beryapti ekan do'stlar. Tezroq kuchaytirishimiz kerak. Tezroq. Bo'ldi do'stlar. Kuchayib ham bo'ldik. Endi oyoqqa bersak bo'ldi. Oyoq. Oyoqniki, ha, mana do'stlar, oyoqniki mana ekan. Do'stlar, ana undan tez o'tib ketaman do'stlar. Hozir asta qilyapmiz-ku, do'stlar. Haq, ko'rdingizlarmi do'stlar, men oyog'imni nima qilamiz-da? Ikkita qilamiz, o'chiramiz, o'chiramizda. Bundan 4 ta qilamiz, buni o'chiramiz, bundan 5 ta o'chiramiz. 4 ta buni o'chiramiz, bundan. Ya, bo'ldi do'stlar, shuni qilishsak. Bo'ldi ekan do'stlar. Qani, tezroq, tezroq. Tezroq, ha. Ha, bunda ham. Ha, bundan qo'sh deyaptimi? Voy. Ko'rinmay qoldi-ku do'stlar. 37 dan berayotgan mana do'stlar ko'rindi do'stlar, mana bizniki. Yaxshi do'stlar. Kuchayyapmiz. Mana oyoqlarimiz ham asta kuchayyapti do'stlar. Juda yaxshi. Oyog'imizni tezda kuchaytirib olganimizcha bizga sovg'a ham kelib qolibdi do'stlar. Buni ham olamiz. Bu ham keldi do'stlar. Hozirgina aytib turgandim do'stlar. Buni ham olamiz. Endi oyog'imiz kuchaygancha do'stlar biz patlardan 1-3 o'zimizniki yaxshi ekan do'stlar. O'zimizniki yaxshi. Hech nima qilmaymiz. Do'stlar, hozir kuchayishimiz kerak. Qo'shdim do'stlar. 39 dan beryapti. Tezroq Q7 K qilishimiz kerak do'stlar. Oyog'imizning kuchini ham. Tezroq, tezroq charchab qolma do'stim, sen hali bizga keraksan. Charchab qolma tezroq. Voy, uni qaranglar do'stlar, qanaqasiga. Juda kuchayib ketgan. Biz ham shunaqa bo'lamiz hali do'stlar. Q7, Q5. Voy, jonimiz do'stlar. Jonimiz anaqa qilib qoldi do'stlar. Tezroq, tezroq. Jon to'l tezroq. Mana do'stlar. Tezroq 39, Q7. Q7 bo'ldi do'stlar. Do'stlar, mana Q7 bo'ldi. Endi biz bunga endi biz do'stlar bir marta anaqaga chiqamiz do'stlar. Vuy, buni qaranglar. Hozir do'stlar men bosamiz do'stlar o'yinda qatnashishni. Mana do'stlar, meni qaranglar do'stlar. Juda ham kuchliman, lekin bunaqa emas. Bosamiz, bosamiz. Tezroq, tezroq. 307 K do'stlar. Pro 6 K do'stlar, yaxshi. Qolishma. Voy, nimaga 0? Do'stlar, qanaqasiga? Men kuchaydim-ku do'stlar, yana. Xo'p, mayli do'stlar. Hech bo'lmasa pul oldik do'stlar. Endi yuragimizni kuchaytirishimiz kerak. Do'stlar. Tezroq, tezroq. 15 ga qo'y. 15 ga qo'y, qani. Voy, do'stlar, bo'lmay qoldi. Do'stlar, xo'p, to'xta. Do'stlar, xo'p, mayli, shu joyda o'yinimiz ham tugaydi do'stlar, videomiz. Bugun do'stlar maroqli o'yin o'ynadik va dam oldik sizlar bilan birga. Like va obuna esdan chiqmasin. Xayr.